Assalomu alaykum. Xalqaro hayot dasturining navbatdagi soni efirda. Amerika ovozi studiyasida men Odil Ro'zaliyev. Bugun 16-oktyabr, chorshanba. Vitse-prezident Mayk Pens boshchiligidagi AQSh hukumati delegatsiyasi Turkiyaga yo'l olmoqda. Davlat kotibi Mayk Pompeo, milliy xavfsizlik bo'yicha maslahatchi Robert O'Brien va AQShning Suriya bo'yicha maxsus vakili elchi Jeyms Jeffri Turkiya prezidenti Rajab Toyyib Erdo'g'on bilan uchrashib, uni Suriyadagi harbiy harakatlarni to'xtatishga, suriyalik kurdlar bilan sulh tuzishga undamoqchi. Turkiyani kurdlarga qarshi tajovuzda ayblayotgan Tramp ma'muriyati kecha Turkiyaga sanksiyalar qo'ygan. AQSh hukumati Anqaradan Suriya shimolidagi harbiy amaliyotni bas qilishni talab qilmoqda. Qo'ygan sanksiyalarimiz o'ta qattiq. Po'lat importi tariflariga qo'yilgan sanksiyalar ta'sir qilmasa, yana qo'yamiz. Choralar ko'p. Turkiya po'lat savdosidan ko'p pul qiladi, endi esa tushum kamroq bo'ladi, dedi Tramp. Biroq chora tanqidchilariga ko'ra, Tramp joriy etgan sanksiyalar foydasiz va samarasiz. Tramp uni kurdlarni tashlab ketganlikda ayblayotgan qonunchilarni tinchitish uchun nomiga shunday qilgan, deydi ular. Turk valyutasining qadri o'zgarmaganini hisobga olgan holda sanksiyalarning ramziy ekanini bilsa bo'ladi. Tramp qonunchilarga Turkiya amaliyotini jiddiy qabul qilayotganini ko'rsatmoqchi, ammo vaziyatni o'zgartiradigan biror chora ko'rgani yo'q, deydi Washingtondagi Yaqin Sharq institutidan Gonul Tov. Tahlilchi nazarida Tramp Erdo'g'on bilan orani buzishni istamaydi. Oq uy Turkiyani sulhga chaqiryapti. Bu degani Erdo'g'on so'nggi bir necha kunda erishilgan harbiy g'alabalarni qo'lida saqlab qoladi. Washington vaziyatni keskinlashtirmoqchi emas, ammo Kongressning harakatlariga qarab Oq uy siyosati ham o'zgarib qolishi mumkin, deydi Tol. Yana bir tahlilchiga ko'ra, Tramp Suriya hukumati kuchlari turk qo'shinlarini to'xtatishiga umid qilmoqda. AQSh hududdan askarlarni chiqarishi ketidan kurdlardan iborat Suriya demokratik kuchlari Turkiyaga qarshi turish uchun Bashar Asad hukumati bilan hamkorlik bitimi imzoladi. Tramp Suriya va Rossiya qo'shinlari kurdlar yaqingacha nazorat qilgan hududlarga kirib, boshqaruvni o'z qo'liga olishga muvaffaq bo'larmikan, deya ko'rmoqchi. Yana bir haftadan so'ng Turkiyaning ortiq hujumga o'tishiga sabab bo'lmasligi mumkin, deydi Washingtonlik tahlilchi Aykan Erdemir. Shunday bo'lgan taqdirda, deydi u, Trampda Anqaraga qarshi sanksiyalarni kuchaytirishga hojat qolmaydi. Gonkongda 4 oydan beri hukumatga qarshi namoyishlar bo'lyapti. Shahar kengashidagi ayrim qonunchilar ma'muriyat rahbari Keri Lamga norozilik bildirmoqda. Lam parlamentda ma'ruza qilish uchun binoga kirganida deputatlarning bir qismi noroziligini yashirmadi. Raisa nutqini boshlashi bilan ular shovqin bilan xalaqit berishga kirishdi. Natijada Keri Lam xonani tark etishga majbur bo'ldi. Bir necha daqiqadan so'ng qaytib nutqini davom ettirmoqchi bo'lganida yana noroziliklarga uchradi. Shundan so'ng qonunchilik kengashi prezidenti Andrew Lyun tanaffus e'lon qildi. AQSh qonunchilari Gonkongdagi namoyishchilarni qo'llab-quvvatlovchi qator hujjatlar qabul qildi. Shulardan birida Xitoyning Gonkong siyosatiga aralashuvi qoralanadi. Agar Amerika tijoriy manfaatlarini deb Xitoyda inson huquqlari himoyasiga turmasa, u holda dunyoning boshqa joylarida inson huquqlari haqida gapirishga ma'naviy haqqimizni yo'qotgan bo'lamiz, dedi Vakillar palatasi spikeri Nensi Pelosi. Dunyo bo'ylab odamlar inson huquqlari uchun jon bermoqda va biz bu qadriyatlarni qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Xitoy kommunistik partiyasi va mamlakat prezidenti Si Szinpinga odamlarni erkinliklardan mahrum qilishlariga yo'l qo'ymasligimizni kongress sifatida bildirib qo'yishimiz kerak, dedi floridalik respublikachi kongressmen Ted Yoho. Gonkongdagi namoyishlar shaharda jinoyat sodir etgan odamlarni Xitoyda sud qilishga imkon beruvchi qonun loyihasiga qarshiliklardan boshlangan. Hujjat bekor qilinganiga qaramay, xalq Xitoy aralashuviga, politsiyaning namoyishchilarga nisbatan haddan ziyod kuch ishlatishiga qarshi davom etdi. Faollar politsiya harakatlarini tergov qilishga, hibsga olingan namoyishchilarni ozod etishga chaqirib, Keri Lam iste'fosini talab qilmoqda.
Испания Олий Суды Каталония мустақилиги учун курашиб қамалган собиқ сиёсатчилар устидан ҳукмни эълон қилиши кетидан минтақада тартибсизликлар бошланди. Суд ҳукмидан норози намоишчилар каталон мадҳиясини айтиб, испан полициясини босқинчилар деб улардан Каталонияни тарк этишни талаб қилди. Кўчаларда ахлат қуталари ва тўсиқлардан баррикадалар ясаб, картон ёқишди. Баъзи жойларда полиция билан тўқнашувлар юз берди. Посбонлар уларни резинали тўқмоқлар билан тарқатишга уринди. Каталонияның собиқ сиёсий арбоблари 2017-йилда мустақиллик учун референдум ўтказилиши кетидан ҳибсга олиниб, 9 нафарга қамоқ жазоси белгиланди. Минтақа ҳукумати собиқ раҳбари Карлес Пучдемон референдум кетидан мамлакатни тарк этишга улгурган. Олий суд Белгияга қочган сиёсатчини ҳибсга олишга янги ордер чиқарди. Сиз халқаро ҳаёт дастурини тамоша қилдингиз. Вашингтондан мен Одил Розалиев. Хайр, саломат бўлинг.